Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Val aqibatu lil muttaqin. As-salatu was-salamu ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hammamiz har kuni eshitamiz shunga o'xshagan gaplarni. Har kuni. Eshitdinglarmi? Palonchi mana bo'pti. Ha, shunaqa bo'ptimi? Eshitamizda palonchi aytdi. Bormi shu narsa? Bor. Agar bu narsa bo'lmasa, majlislarimiz soqov bo'lib qoladi. Agar bu narsa bo'lmasa, majlislarimizda nimani gaplashamiz? Bilib bilmasdan, tekshirib tekshirmasdan odamlardan eshitgan gaplarni ko'tarib yurishlik kishini yolg'onchi ekanligiga yetarli dalil bo'ladi. Bugungi suhbatimizning mavzusi hammanglarga ma'lum bo'lgandek, odamlarda ayblarini, avratlarini qidirib fosh qilishlik. Bu shu darajada ko'p bo'lib ketganki, hayotimizda bu narsani badbo'y, sassiq narsa ekanligi siz bilan bizni burunlarimiz farqiga bormay qolgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ana shu g'iybatni hidi kelganida badbo'y hidi, falon joyda munofiqlar yoki yahudiylar bizni g'iybat qilishyapti deb hidini sassiqligini sahobalarga aytgan. Endi biz zamonimizga kelib turib, toza havo olmay qo'yganligimizdan majlislarimizdan uni badbo'yligi ham esimizdan chiqib ketgan. Xo'p, musulmon kishi o'zining mo'min birodarini aybini eshitib, uni fosh qilishi, or-nomusiga tegishli bo'lgan so'zlarni tarqatishi, shar'iy zaruratsiz ismlarni aytib, odamlarni orada ostida ko'tarib yurishlik qanday ish? Musulmonni musulmon orqasidan josuslik qilib yurishligi shar'an harom bo'lgan ish. Poylab yurishlik. Alloh taolo shunday deydi: Ya ayyuhallazina amanu ijtanibu kaseeran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni ithm. Ey mo'minlar, ko'p gumonlardan chetlaninglar. Chunki ayrim gumonlar gunohdir. Va la tajassasu va la yaghtab ba'dukum ba'dha. Josuslik qilib yurmanglar va ayrimlaringiz ayrimlarni g'iybat qilmasin. Sizlardan biron kishi o'zining o'lgan birodarini go'shtini yeyishni yaxshi ko'rurmi? Ana, yomon ko'rdingizmi? Ya'ni g'iybat qilishlikning gunohi o'lgan birodarini go'shtini yeyishdan ko'ra og'irroq bo'lgan gunoh. Allohdan qo'rqingiz, albatta Alloh tavbalarni qabul qilguvchi bo'lgan mehribondir. Ey iymon keltirganlar, gumonlardan tiyilinglar, chunki gumonlarning ba'zilari gunoh. Mana quyida nima sababdan odamlar bir-birlarini aybini qidiradi? Nima sababdan bir-birlarini kamchiliklarini tashib yuradi? Mana shu haqida suhbat qilgan bo'lamiz inshaalloh. Ibn Hajar Haytamiy aytadi, odamlarda yashirin bo'lgan ishlarini qidirib yurishlik, ya'ni odamlardan ko'rsatishlikni xohlamayotgan, yashirayotgan ishlarni qidirib yurishlik mana shu oyat bilan man qilindi, harom qilindi. Imom Termiziyning sahihlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday dedilar. Minbarga chiqib Rasululloh shunday dedilar: "Ey, hali iymon qalblariga kirmasdan faqat tili bilan iymon keltirganlar, musulmonlarga aziyat bermanglar. Ularni avratlarini kuzatib, avratlarini ayblarini ochib uyaltirmanglar. Kim bir musulmonning avratini fosh qilib, uni uyaltirsa, Alloh taolo uning avratini ochib sharmanda qiladi." Musulmonning orqasidan qasddan aybini istab fosh qilishlik niyati yurganlarni Alloh taolo o'zi aybini fosh qiladi hamda sharmanda qiladi. Musulmonni musulmonga bo'lgan hurmati qanday? Hurmat degani nima degani o'zi? Arab tilida harom degan so'zdan olinadi. Bir musulmonni obro'yiga tegishlik ikkinchi musulmonga harom degani. Bir musulmonning molini nohaqdan ikkinchi musulmon yeyishligi harom degani. Ibn Umar roziyallohu anhu kunlarda birida Ka'batullohga qarab aytadilarki, naqadar ulug'san. Ka'baga qarab aytayapti, naqadar ulug'san. Hurmating naqadar ulug'. Lekin bir musulmonni Allohning nazdidagi hurmati, Alloh taoloning huzuridagi bir musulmonning hurmati seni hurmatingdan balandroq. Xulosa, bir musulmonda aybini fosh qilib, uni sharmanda qilib, aybini fosh qilib qidirib yurgan odamni qilgan gunohi Ka'bani buzgandan ko'ra og'irroq bo'ladi. E'tibor beramizmi shu narsaga? G'iybatchini nimaga savdosi doim yuradi? Chunki xaridori naq. Ro'parasiga kelgan birinchi odam unga xaridor. Eshitdingizmi deydi. Hozir o'sha sizga aytadigan gap dunyo yoki oxiratingizga foydasi bo'lsa, eshiting. Sizga daxli bo'lsa eshiting, agar daxli bo'lmasa, eshitilgan har bitta so'zga, gapirilgan har bitta so'zga qiyomatda savol bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hajjatul Vadoda ummati bilan oxirgi marta mana shunday bir katta bir adaddagi ummati bilan uchrashib turganda payg'ambarimiz aytadilar: Inna dima'akum va amwalakum va a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Rasululloh Hajjatul Vadoda shunday dedilar. Bu kuningiz, ya'ni ana shu Arafatda turgan kuningiz, shu oyingizda, shu yeringizda harom bo'lganidek, sizlarning qonlaringiz, mollaringiz va obro'laringiz o'rtalaringizda bir-biringizga haromdir. Musulmon musulmonni molini nohaqdan olsa, harom yegan bo'ladi, qiyomatda javob beradi. Musulmon musulmonni qonini to'kkan bo'lsa nohaqdan, qiyomatda javob beradi. Musulmon musulmonni nomusiga tegadigan ishni qilgan bo'lsa, sharafiga putur yetkazadigan ishni qilgan bo'lsa, qiyomatda javob beradi. Odamlar tashib yurgan gap bir odam haqida bo'ladi, nariga odamga ozor yetdi. Agar shu ayb biz aytayotgan ayb u odamda bo'lsa, bir masala. Endi biz aytayotgan ayb u odamda yo'q bo'ladigan bo'lsa, biz unga tuhmat qildik, zulm qildik. Zulm ko'rgan odam qo'lini ko'tarib, Parvardigor, menga tuhmat qilayotgan, menga bo'xton qilayotganlarni o'zingga qo'ydim desa, unga tuhmat qilgan, bo'xton qilgan odamlarning holi xarob bo'ladi. Xo'p, biz aytgan ayb bo'lsa-chi? Agar o'sha ayb bo'lsa ham biz gapirayotgan ayb. U odamlarni surishtirishlikka, u odamlarni kuzatishlikka biz qozi emasmiz, taftishchi emasmiz. Ikkinchi birodarlar, Alloh taolo siz bilan bizdan sen bandam nimaga falon gapni gapirmading deb so'ramaydi. Qaytaraman. Falon gapni nimaga gapirmagansan demaydi. Aksincha, nimaga falon gapni gapirgansan deydi. Biz gapirmagan gapimizga emas, gapirgan gapimizga javobgar bo'lamiz. Yana bu savol qayerda beriladi deng? Qayerda beriladi? Hech qanday insonga yordam beradigan narsa yo'q. Onadan tug'ilgandek yalang'och, xatna qilinmagan holda turgan joyda, butun haloyiq oldida Robbil alaminning huzurida beriladi. Alloh Karim birodarlar. O'zini haqlarini o'zi xohlagan bandalar uchun kechib yuboradi. Namoz o'qimagan bo'lsa, zino qilgan bo'lsa, o'g'irlik qilgan bo'lsa, Allohning haqqi edi bu gunohni qilmasligimiz. Alloh Karim, xolasa kechiradi, lekin bandalar haqqi kechmaydi. Alloh taolo o'zini haqqini kechishi mumkin, lekin bandalarning haqqini biridan ikkinchisiga albatta olib beradigan kunda so'raladi. Mana endi bir odam ikkinchi odamning aybini qidirib yuribdi yoki aybini fosh qilyapti, kelib rosa gapiryapti o'sha odam haqida. Nima sabab? Birinchisi, adovati bor bo'lsa. Qabilasi boshqa, mazhabi boshqa, dunyo qarashi boshqa, fikrlashi boshqa va boshqa bir har xil bir xullas shaxsiy adovati bor odam ikkinchi odam haqida gap tashib yuradi. Ikkinchi odam aytadi, biz deydi isloh qilish niyatida gapiryapmiz deydi. O'zi aslida g'iybat qilayotgan bo'ladi. Isloh qilishlik birodarlar, avval ham aytganmiz. Bir birodaringiz aybini ko'rsangiz, isloh qilish niyatingiz bo'lsa, uyiga borasiz, eshikni taqillatasiz. Chiqqanda birodar sizni ziyoratingizga keldim deb ini nasihat qilasiz. Endi u yo'q bo'lib turgan paytda u haqida gapirib turib men uni isloh qilyapman desak, biz kazzob bo'lamiz. Masxaralashlik uchun qilinadi. Ya'ni u odamni sha'nini, shavkatini yerga urishligi uchun qilinadi. Biz gapirayotgan odam haqiqatan biz aytayotgan yomon sifatga ega. Xo'sh, shunday bo'lishligi shu odamning aybini ko'tarib yurishlikka bizni undaydimi, majbur qiladimi? Biz yomon deyotgan odam haqiqatan yomon, qaytarib aytayapman. Endi shu odamni yomonligini gapirishlik shartmi? Yo yopib qo'ysa bo'laveradi. Ulamolarning fikri ikki xil. Bir odam bor, maxfiy qiladi gunohini, ya'ni uyatib qiladi, bekitib qilib yuradi, birov ko'rsatadi. Ikkinchi odam bor, oshkora qiladi. Biz aybdor, gunohkor deyotgan odam bittasi bekitib qiladi, U yer bu yerda xijolat bo'lib, biroq ko'rib qolmasin deb. Ikkinchisi oshkor qiladi. Maxfiy suratda yoki berkitib uyalib qilayotgan odamning aybi akalar borib o'ziga aytilinadi. Tashqariga olib chiqib fosh qilinmaydi. Ikkinchisi gunohni oshkor qilayotgan odam. Yana shu gunohiga odamlarni chaqirayotgan odam haqida oshkora gapirishlik kerak. Bir ukamiz kelib so'radi, "Domla, shu birov palonchi bilan tijorat sherik qilmoqchi ekan, kelib mendan so'rayapti, shu odam qanaqa deb. Bu odam yaxshi odam emas. Men shu odam haqida narigi so'rab kelganga aytsam, g'iybat qilib qo'ygan bo'lmaymanmi?" deyapti. Mana hozirgi aytilgan gapdan nimani xulosa oldik? Odamlarni bir musibatga, zararga kirib qolmasligi uchun xos odamlarga, ya'ni shu haqida bilmoqchi bo'lgan odamning o'ziga bu odamning holini aytib qo'yishlik g'iybat sirasiga kirmaydi. Ummatni, xalqni zarardan tiyishlik uchun shu odamning sifatini aytib qo'yishlik kerak bo'ladi. Hasan Basri aytadi: "Atarg'abuna an zikril fajir uzkuru bima fihi hatta yazruhun nas." Fojirlar haqida gapirgilar kelmaydimi deydi Hasan Basri. Yo gapiringlar, gapiringlar, zikr qilinglar uni majlislarda, toki odamlar ehtiyot bo'lsin ulardan. Ibn Taymiya bu ikki kishi toifa haqida, ya'ni quyidagi ikki toifa haqida shunday deydi. Quyidagi ikki toifani g'iybat qilish mumkinligi haqida ulamolar ixtilof qilishmagan. Mana ikki xil odam bor, shularni g'iybat qilishlik mumkinligiga ulamolar hech qaysisi qarshi bo'lmagan. Birinchisi, u shunday bir odamki, zulm bilan, fahsh bilan, sunnatga xilof ish qilishlik bilan, ma'siyat bilan mashhur bo'lgan kishi buni g'iybat qilsa bo'ladi. Odamlar ehtiyot bo'lishligi uchun. Ikkinchisi, bir odam keldida sizdan maslahat so'radi. Falonchi odam qanaqa deb. Shu odam bilan bir muomala qilmoqchiman. Shu kishi qanaqa deb so'raganida, shu odam zarar ko'rmasligi uchun narigi odam haqida shu so'rab kelgan odamga aytilinadi. Shunga o'xshagan mish-mish, birodar aybi yoki tekshirilmagan gaplarda ko'tarib kelinganda musulmon nima qilish kerak? Mana quyida oyat hadislarda siz bilan bizga kerak bo'lmagan, ehtimol bizni qulog'imizga g'iybat bo'lib kiradigan gaplar aytilinganda qanday muomala qilishimiz kerak bayon qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning zavjai mutahharalaridan bo'lgan Oisha binti Siddiq roziyallohu anha hammamizga mashhur qissa. Mana payg'ambarimiz Banu Mustaliq g'azotdan qaytib kelayotganlarida qo'shin to'xtaydi. Oysha onamiz va bir to'p jamoa ayollar payg'ambarimiz bilan chiqqan bo'ladi shu g'azotga. Qo'shin to'xtaydi, ayollarda bo'linmasi chekkaroqqa to'xtaydi. Tuyani yetalagan erkaklar tuyalarda cho'ktirib qo'yib, nariroqqa o'tib turadi. Ayollar tushib, uzoqroqqa borib qazoyi hojat qilib qaytib kelib tuyaga chiqishadi, karvon bilan birga ketishadi. Oysha roziyallohu anha ayollar bilan borib, qaytib kelib havdajiga, tuyaning ustidagi havdajiga chiqmoqchi bo'lganda bir bo'ynidagi marvarit yoki marjoni tushib qolganligini biladida orqaga qaytib ketadi. Ayollar hammalari chiqib havdajiga o'tirdi, pardalarini tortdi. Ketadigan vaqt bo'lganda tuyani yetalaydigan erkaklar kelib tuyalarni turgizib yetalab ketishdi. Oysha onamizni qolganligidan bexabar. Oysha onamiz roziyallohu anha borib qaytib kelsa karvon ketib qolgan. Meni yo'g'limni, yegimni bilishib, orqada qolganligimni bilishib kelishadi-da, o'tirib uxlab qoldi. Payg'ambarimiz bir safarga chiqsa, qo'shinning orqasida bir uzoqroq masofada bir odamni qoldirib qo'yar edi. Ya'ni karvonning orqasida kelsin, tushib qolgan narsalarni olib keladi yoki orqani kuzatib keladi. Safvon ibn Muattal roziyallohu anhu mana shu ishni bajaradigan bo'ladi, mana shu g'azotda. Safvon ibn Muattal tuya bilan kelsa, Oysha onamiz uxlayapti. "Ey Oysha" dedi, "Alloh rahmat qilsin, nima qilyapsiz?" deydi-da, tuyani cho'ktirib ondan nariroqqa borib turadi. Oysha onamiz bitta gap gapirmaydi, tuyaga chiqadi. Safvon ibn Muattal shoshganicha Madinaga yetalab boradi. Yetalab borganda Oysha onamiz yo'qligi ma'lum bo'lib, endi bir harakat bo'lib turganda Safvon ibn Muattal yetalab keladi. Ya'ni shar'iy xilvat, nomahram erkak bilan ayol yolg'iz kelyapti. Shunda munofiqlarning kattasi Abdulloh ibn Ubay ha dedi. Ha zavjatu sohibikum dedi. Sizlarda sohibilari ayolimi dedi. Allohga qasam, U undan, ya'ni Safvon Oyshadan, Oysha Safvondan omon qolmadi dedi. So'zni qarang. Bir-biridan omon qolmadi dedi. Munofiqni tutgan mavqifini ko'ring. Shuning uchun keyin jazolangan paytda unga jazo berish imkoniyati bo'lmadi. Bu gapni musulmonlar gapirib qo'yishdi o'zlari. Bu gap tarqab ketdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qattiq aziyat bo'ldi bu. Chunki payg'ambarimizning sharaf haqida gap ketyapti. Abu Bakr Siddiqning oilasiga og'ir gap bo'ldi. Juda qiyin holat bo'ldi. Musulmonlar o'rtasida mana shu gap sekin-sekin tarqalib borib turib, oxirida zino qildi degan gap musulmonlarning tilidan chiqdi. Buni Mustih ibn Abi Mustih roziyallohu anhu, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning shoiri Hasson ibn Sobit va payg'ambarimizning ayolining singlisi Hamna binti Jahshlar 3 ta musulmon odam zino qildi degan gapni oshkor aytishdi. Vahiy to'xtab qoldi musulmonlarga toza ta'lim bo'lishligi uchun. So'ngra vahiy nozil bo'ldi. Alloh taolo Oysha onamizning pokligi haqida oyatlarni nozil qildi. Shunda jazolanganlar boyagi 3 ta musulmon bo'ldi. Munofiqlar bu gapni boshlab qo'yishdi, bir chekada turishdi. Musulmonlar o'zlari rivojlantirib olishdi. Demak, musulmon odam bir xabarni eshitgan paytda buni aniqlamasdan turib, tekshirmasdan turib, shart qora qilib qo'ymasligi kerak. Bir marta e'lon qilindi. Palonchi mana bundaqa ekan desa, bo'ldi, hamma ishonaveradi shunga. Alloh taolo aytadi: "Laula iz sami'tumuhu zannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khayra." Ey mu'minlar, sizlar bu bo'xtonni eshitgan paytingizda mo'min va mo'minalar bir-birlari haqida yaxshilikni o'ylab, bu ochiq bo'xton-ku desalar bo'lmasmidi? Mana shu mavqifda Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalaridan Abu Ayyub Ansoriyning, mana shu ulug' sahobaning mavqifini maqtadi. Abu Ayyub Ansoriyning ayoli kirdida eriga qarab, "Ey Abu Ayyub, bu kishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinaga ko'chib kelib, shu kishining uyida o'ziga uy bo'lguncha turgan edi qo'shni." Abu Ayyubning ayoli aytadi: "Eshitdingizmi, odamlar Safvon ibn Muattal bilan Oysha onamiz haqida nima deyapti?" dedi. Abu Ayyub aytdiki, roziyallohu anhu, "Bu gapni gapirmang" dedi ayoliga. "Shu ishni" dedi, "odamlar aytayotgan zinoda siz qilarmidingiz?" dedi ayoliga. Ayoli yo'q dedi. "Men qilarmidim?" dedi. "Yo'q" dedi. "Oysha sizdan yaxshi, Safvon mendan yaxshi" dedi. "Bu ishni qilmaydi" dedi. Alloh aytayapti, axir mo'minlar bu bo'xtonni eshitgan paytida bir-birlariga qarab yaxshilab o'ylab turib, ha bu bo'xton-ku desa bo'lmasmidi? Birodarlar, mish-mish gapni ko'tarib yurgan odam qanaqa gunohkor bo'lsa, tekshirmasdan eshitgan, buni haqiqatga qabul qilgan odam ham shunaqa gunohkor bo'laveradi. Tekshirmasdan bir ishni qilib qo'yishlikning oqibati nima? Alloh taolo aytadi: "Ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Ey mo'minlar, agar sizlarga bir fosiq kimsa biron xabarni keltirsa, sizlar uni haqiqatini bilmagan holingizda biror bir qavmga musibat yetkazib qo'yib, qilgan ishingizga afsus, nadomat chekib qolmasliklari uchun kelgan xabarni aniqlanglar. Alloh taoloning buyrug'i kelgan xabarni tekshirishligimiz. Eshitgan gapni endi tarqatib yurishlikka kelsak. Xo'p, to'g'ridir, noto'g'ridir eshitdik. Endi nima qilish kerak bu gapni? Alloh taolo aytadi: "Laula iz sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihada." Uni eshitgan paytingizda bu mishmishni so'zlash biz uchun joiz emasdir desangizlar bo'lmasmidi? Biz gapirmaymiz bunaqa gapni desanglar bo'lmasmidi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Sahih Muslimda keltirilgan hadis: Qola Nabiy sollallohu alayhi vasallam kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Eshitgan har bitta narsasini gapirib yurishlik kishining yolg'oniga, ya'ni yolg'onchi ekanligiga kifoya dalil bo'ladi. Eshitgan har bitta gapini ko'tarib yurishlik bir insonning yolg'onchi ekanligiga kifoya dalil bo'ladi. Xo'p, eshitdik bir xabarni. Nima qilamiz? Indamay o'tiraveramizmi? Alloh taolo aytadi: "Va iza ja'ahum amrun minal amni awil khawfi aza'u bihi wa law rudduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum wa laula fadlullohi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tumush shaytona illa qalila." Mana shu oyat o'zi bizga kifoya qilar edi bugungi ma'ruzamiz uchun. Qachonki ularga tinchlik yoki xavf va xatar xabari kelsa, uni yoyib yuboradilar. Eshitadida, qanday eshitgan bo'lsa, shunday qo'shib turib yana ozgina tarqatadi. Alloh aytayapti, agar ular o'zlariga kelgan xabarni yoyib tarqatmasdan payg'ambarga va o'zlaridan bo'lgan boshliqlargagina yetkazganlarida edi, ya'ni mana shu xabarda to'g'ri noto'g'riligini bilmoqchi bo'lgan kishilar o'shalardan bilib olardi. Bir xabar keldi, to'g'rimi, noto'g'rimi, mumkinmi, mumkin emasmi? Payg'ambardan so'rash kerak deyapti. Endi payg'ambar yo'qmi zamonimizda? Dinini tushungan ustozlariga, dindorlarga borib turib so'raganida shu ishda haqiqatini bilib olishgan bo'lar edi. Agar sizlarga Alloh taoloning fazli marhamati bo'lmaganida edi, ayrim kishilardan tashqari hammangiz shaytonga ergashib ketgan bo'lar edingiz. Oyatdan shuni tushunamizki, demak, bu odamlarda ozginasiyla eshitgan gapini olib borib tekshirib turib keyin ishonadi. Endi ko'proq qismi eshitib shunday ketaveradida shaytonga ergashib ketadi. O'zi hayotda paydo bo'layotgan odamlar o'rtasida bo'ladi-yu, muomalalardagi muammolarni surishtirsa 80-90% shu gap tashishlikdan kelib chiqadi. Agar boshida shu nasihat qilib qo'ysa, bo'ldi, yig'ishtir bunaqa gapni, olib kelma biz oldimizga deb turib, nasihat qilib og'zi yopib qo'yilsa-chi, 90% muammo bo'lmas ekan. Ayb kimda ekan? Tilimiz bilan qulog'imizda ekan. Ma'siyatga ergashgan, shunga o'xshagan gap tashlayotgan yoki bir xatoga kirgan inson bilan qanday muomala qilinadi? Esdan chiqmasin, hammamiz ham xato qilamiz. Hammamizda ham ayb bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga Muoz roziyallohu anhu keldida, "Ya Rasululloh, men zino qilib qo'ydim" dedi. Men zino qilib qo'ydim, meni poklab qo'ying dedi. Payg'ambarimiz shunday yuzini burib oldi. Ya'ni eshitmagandek qilib, aybingni ochma degandek qilib teskari qarab oldi. O'zi gunohini e'tirof qilib kelsa, payg'ambarimiz tavba qil, unaqa aytma, oshkor qilma deyapti. Biz bunaqa bir go'zal axloqdan qancha uzoq bo'lib ketganmiz. U bizga kelib aytmaydi, men manaqa gunoh qildim deb. Biz eshitib turib nisbat qilib qo'yaveramiz gunohni. Ma'siyatga kirgan kishi bilan qilinadigan ishlar. Birinchisi yomon ko'ramiz. Shu ma'siyat qilgan odamni, shu qilgan ishini yomon ko'ramiz, o'zini emas. Chunki yomon qilgan xatosi ikkita bo'lsa, fazilati 10 ta. Bitta qilgan xatosi, bizga nisbatan qilgan bitta kamchiligi avvalgi fazilatini yuvormaslik kerak. Qaytarib aytaman, biz birodarimizni qilgan xatosini yomon ko'ramiz, o'zini emas. Ikkinchidan, aybini berkitishlikka harakat qilamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, Sahihaynda Ibn Umar roziyallohu anhudan, "Man satara musliman satarahullohu yawmal qiyamah." Kim bir musulmon birodarini aybini bekitsa, Alloh uni aybini qiyomat kunida bekitadi. Birodarlar, qiyomatda Alloh fosh qilib qo'ymasin, chunki biram-biram ayblarimiz bor, uni Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Alloh taolo qiyomat kunida bir bandani hisobga olib keladi mo'minni, ustini shunday o'rab qo'yadi. Qo'liga kitobini berib qo'yadi. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi. Ammo kimning kitobi o'ng qo'lidan berilsa, u boyagi Alloh taolo o'rab qo'ygan satrning ichida turar ekan, kitobini o'qiydi. Gunohi yetarli, halok bo'lishi aniq. O'qib bo'lib halok bo'lishi dim deb turganida Alloh taolo dunyoda seni ayblaringni yashirganmanmi deydi. Dunyoda sharmanda qilgan emasmanmi? Endi bugun ham seni sharmanda qilmayman. Yana bir marta kitobingni o'qi deydi. Kitobini ikkinchi marta ochib qarasa, birorta xato qolmagan bo'ladi. Alloh taolo boyagi pardani ko'tarib tashlaydi. Ha, uqrovi kitabiya. Odamlarning ko'zida bu odamning kitobida bitta ham gunoh yo'q bo'lib ko'rinadi. Ko'ringlar meni kitobim mana deydi. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Chunki bir kun men hisob kitobga bo'lishimni, hisob kitobga ro'baro bo'lishimni bilardim. Fa huwa fi aishatin rodiya. Endi u rozi bo'ladigan hayotda. Savol beraylik o'zimizga. Men ham bir 2 marta yo 3 marta birodar aybini bekitganmanmi eshitganimda? Istash kerak unaqa narsani. O xotira daftarini ochib istash kerak uni. Ochganmanmi deb so'ramaymiz. Men birodar aybini ochganmanmi deb so'ramaymiz. Bu savolda hojati yo'q. Men bekitganmanmi birodar aybini degan savolni beraylik o'zimizga. Agar siz bilan biz insonlarni haqiqiy sharmanda qiladigan qiyomat kunida Alloh taolo aybimizni ochib sharmanda qilishini xohlamasak, dunyoda odamlarning aybini, birodarlarimiz aybini yopaylik. Xatoga, Adashlikka tushgan musulmonga qiladigan muomalarimizdan yana bir turi muloyimlik va yumshoqlik. Bu gapni gapirsang odamlar hayron bo'ladi. Qanaqa qilib muloyim muomala qilasiz? U xatoga ketgan, gunohga kirganga. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu oldiga Shomlik bir kishi kelardi, ulfatchiligi bor edi. Birdan yo'q bo'lib qoldi. Umar ibn Xattob falon kishiga nima bo'ldi, kelmay qo'ydi deb so'raganida ashoblar Amiral Mo'minin araqqa berilib ketibdi odam dedi. Umar ibn Xattob araq ichgan kishiga qanaqa muomala qildi? Kotibini chaqirdi. Yoz dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah, assalatu vassalamu rasulillah. Amma ba'd. Umar ibn Xattobdan falonchiga senga salom bo'lsin. Albatta qudratli va bilguvchi, gunohni mag'firat qiluvchi, tavba tazarruni qabul qiluvchi, azobi qattiq va in'om ehson egasi bo'lmish Allohdir. Undan o'zga iloh yo'qdir, magar uning o'zigina bordir, faqat uning o'zigina qaytarilur. Shu xatni yozdi. Qaytaramiz, u qudratli va bilguvchi, gunohni mag'firat qilguvchi, tavba tazarruni qabul qilguvchi, azobi qattiq, in'om ehson egasi bo'lmish Allohdir. Hech qanday iloh yo'q, magar uning o'zigina bordir, faqat uning o'ziga qaytarilur. Boyagi kishiga maktub yetganda maktubni o'qidi. Qayta-qayta o'qidi, yig'ladi. Qaytarar edi, gunohni mag'firat qiluvchi, tavba tazarruni qabul qiluvchi, azobi qattiq. Bu oyatlarni qayta-qayta o'qirkan, sidqi dildan tavba qildi. Umar ibn Xattob maktubni yozayotib aytgan edi sahobalariga, duo qilinglar birodaringlarning haqqiga. Qalbi bilan Allohga qaytsin dedi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgandilar, la takunu avna shaytoni ala akhikum. Birodaringizga qarshi shaytonning yordamchisi bo'lib qolmanglar degan edi Imom Buxoriydan. Demak, bir birodarimizni aybi kelsa, bir birodar kamchiligi aytilinsa, uni yomonlab, uni yana ham yerga tiqib, shaytonga yordamchi bo'lishdi o'rniga yuqorida aytilgan oyat hadislarga amal qilib tekshiraylik, bilmasdan bir gapni gapirmaylik va bilmasdan bir gapni tarqatib gunohkor bo'lmaylik. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.